Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Inomarka shaydosi kanali подписчик lari. Yaqinda profilimiz nomini shunga o'zgartirish niyatdamiz. Chunki inomarkalarning shaydosimiz. Ko'rishingiz mumkin, bizda Fengon S508 modeli, 2026-yil bular kirib keldi bizga. Sizga to'liq обзор qilishga harakat qilaman bugun, Xudo xohlasa. Do'stim bilan полный обзор ini qilamiz. Hozir ko'rishingiz mumkin. Bestun Buxoro avtosalonida, moshina bozorini ro'parasida manzilimiz. Pastida telefon raqamimni qoldiraman. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Kutib qolamiz. Bilasiz, Fengon S508 modelini ko'p kishi biladi, taniydi. Haydab yurganlar juda ko'p. Moshinamizni xohlaganlar haydashni yoki test drive'ni xohlaysizmi, bemalol kelishingiz mumkin. O'zim sizga chiroyli qilib test drive qildirib, обзор larni qildirib beramiz. Так, ko'rishingiz mumkin. Kutib qolamiz, hurmatli mijozlar. Keling, telefon qiling yoki qandaydir grafik yoki savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.